Üçüncü track. Bu günlerde Marg'ilonda şunday haber çıkıp kaldı. Toshkent hakimi bo'lgan Azizbek Qo'qonga qarshi bosh ko'targan. Xon tomonidan xiroj, zakot, soliq uchun yuborilgan devon beklarini o'ldirgan. Ikkinchi kun bu xabar tag'i ham boshqacha ton kiydi. Musulmonqul Nur Muhammad Qushbeyga 5000 sipoh qo'shib Toshkent ustiga jo'natgan. Bu xabarlar xalq tomonidan juda oddiy, ortiqcha sovuqqonlik bilan qarshi olindilar. Bu voqeaga hech kim ajabsinmadi va bunda favqulodtalik ko'rmadi. Xalq bunga haqli edi, chunki bunday tinchsizliklarni endi ko'ra-ko'ra juda ham o'rganib qolgan, bugun bo'lmasa ertaga o'zining botir boshchisining, oftobachisining, xullas kim bo'lsa ham beklardan birining shunday tinchsizlik chiqarishiga mumkin va bo'ladirg'an ish deb qarar edi. Ammo biz Otabekni bu to'g'rida xalq bilan birgalashtira olmaymiz. Chunki u bu xabarga sovuqqonlik bilan qaray olmas edi va qaray olmadi. Bu xabarni eshitar ekan yeb turgani og'zida, yutgani bo'g'zida qoldi. Bunday o'zboshimchalik orqasidan o'zining ochiq ko'zi, o'tkir zehni orqaliq mudhish falokatlik manzaralar ko'rar. Millatini, xalqini, musulmonini qo'rqunch jar, teksiz jahannam yoqasida yiqilish oldi topar edi-da, seskanib, "O'zing saqla Tangrim" dedi. Bu xabarni eshitgandan so'ng gangib esini yo'qotdi. Yarasi yangilandi. Oq bilan qorani ajrata olmagan fuqaroning bir necha g'arazgo mustabidlar kayfi yo'lida bir-birisining qoniga tashna bo'lishlari va natijada istiqbolning vahim ko'rinishlari. Toshkentda nimish, Bek? Otangizdan bo'lsa kerak. Quvvat bori, ko'zimizning nuri, belimizning quvvati, hayotimizning mevasi. O'g'limiz Mulla Otabekka yetib ma'lum va ravshan bo'lg'ay kim. Alhamdulillah, biz duogo'y padaringiz, mushtipar onangiz va yaqin do'stlaringiz munda haq taoloning hifzi himoyatida sihat va salomat bo'lib, ko'z nurimizning duoyi jonini subhi shom balki allad davom Rabbul olamindan rajo va tamanno etmakdamiz. Janobi Haq bot fursatlarda, yaqin va sayyid soatlarda to'kis tuganlik bilan didor ko'rishmakka nasib va rozi qilsin. Amin ya Rabbul olamin. Ba'da so'zimiz, o'g'lim, Marg'ilonga sihat va salomat yetish maktubingni olib, Haq taologa shukurlar qildik. Bizning Toshkentdan ahvol so'rasang, balki Marg'ilonga ham eshitilgandir. Munda Azizbek qandoqdir bir kuchga tayanib Qo'qonga isyon etdi. Xazina hisobini olish uchun kelgan devon beklarini o'ldirib, o'rda darvozasiga osdi. Bunga qarshi Qo'qon ham tinch yotmagan bo'lsa kerak. Bugun kerovchidan 5000 sipoh ila Nur Muhammad Qushbegini Toshkent ustiga buyurilganligini eshitdik.
Fıkaranın tağın kandak korgulikleri var eken oğlum. Keçe gene kanlı kılıçını fıkara üstüde yürgüzüp durgan Aziz Bekke. Onun tığı zulmü bilen kara kanığı belenilgen oğlunun, otasının, onasının, ağasının mazlum gavdası tıprak üstüde hali çirip bitmey durup. Bu gün halk yana Aziz Bekke. Oşu kanxorga öz kanı bilen yemin etti. Aziz Bekni ta özinin bir tomchi qoni qolg'unchalik himoya qilmoqqa ont ichdi. Aziz Bekning buyrug'i bilan kecha o'rta tegiga barcha Toshkent xalqi yig'ilgan. Bu yig'inda ulamolar ham bor, fuzalo ham bor. Xulosa, shaharning har bir sinfidan ham hozir edi. Aziz Bek o'rta qorovulxonasidan turib fuqaroga salom qildi. Azizbekning salomiga musharraf bo'lguvchilarning ko'zlaridan yoshlar oqmoqda edi. O'g'lim, sen bir qadar oq bilan qorani ajrata olasan. Yozganlarimni diqqat bilan o'qi. Azizbek o'rda darvozasiga osilgan ikki gavdani ko'rsatib so'radi. Haro! Ko'rasizmi bu ikki gunohkorni? Nima uchun bu jazoga mustahiq bo'ldilar? Bular musulmon cho'loqni sarkardalaridan, qipchoqlarning yo'ldoshchilaridan va qora choponning dushmanlaridan bo'lgan ikki to'ng'izning gavdalari. Men bularni siz qora chopon fuqaron tomonidan o'ch uchun o'ldirdim. Siz qora chopon og'aynlarning qipchoq qo'lida shahid bo'lgan qarindoshlaringizning ruhlarini shodlantirmoq uchun o'ldirdim. Yoki bu harakatim adolatdan emasmi? Adolat! Ko'p qilgansiz taqsir. Qipchoqlarning jazolari shunday bo'lmoqi kerak. Ko'p qilgansiz. Siz qora choponlarga xolisona qilgan bu xizmatimga qarshi albatta qipchoqlar qasdimga tusharlar. Meni Toshkent hokimligidan azil etmoqchi va qo'llaridan kelsa hatto o'ldirmoqchi bo'larlar. Ya Alloh! Siz bu ehtimolga qanday qaraysizlar? Ya ta'sir, bir tomchi qonimiz qolguncha yo'lingizda jon beramiz. Chorda xat bo'lmaymi? Biz tirik turgan joyda sizning bir talim o'yingizni ham qilmaymiz. Rahmat fuqaro. Eshitamanki, qipchoqlar Nurmuhammad Qushbegi qo'l ostida Toshkent ustiga harakat boshlagan emishlar. Bunga qarshi bizning hozirlanishimiz kerakmi? Yo'qmi fuqaro? Kerak. Albatta kerak. Agar ruxsat bersangiz, bu kundan boshlab qo'rg'onlarni tuzata beramiz. Albatta tuzatamiz. Rahmat. Rahmat fuqaro. Orqamda sizningdek fuqaron turganida menga hech bir qayg'u yo'qdir. Siz omon bo'lib osoyish o'ltirsangiz, qipchoqqa yo'l bermaymiz. Yo'l bermaymiz. Bermaymiz. Qo'rg'on tuzatishga fotiha beringiz. Fotiha beringiz. Amin. Amin. Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Allohu akbar. Aziz Bek fotiha berdi. Xalq urush hozirligiga kirishdi. Ana o'g'lim, bizning xalqning holiga yig'lashni ham bilmaysan, kulishni ham. Har holda Toshkent ustiga yana qonliq bulutlar chiqdi. Ishning oxiri nima bilan tinchlanar? Bu bir xudoga g'ina ma'lumdir.
boshqa so'zlardan ham ortiqroq esingga shuni solib o'tayki, siyosat to'g'rilarida o'ylabroq so'zlan. Arzimagan sabablar bilan talaf bo'lgan jonlarni hamisha ko'z oldingda tut. Sen bilan manim ko'ngillarimizdagi yaratg'uvchig'ini ma'lum bo'lib, ammo Farg'onada meni Azizbekning sherikidir deb o'ylashlari va seni bir fitnachining o'g'li deb tanishlari ehtimoldan yiroq emasdir. Shu jihatlarni mulohaza qilib oyoq bos. Bu tinchsizlik vaqtida sen bilan manim hayotimizning tahlika ostida bo'lganini unutma. Shuni ham aytib qo'yayki, bu tinchsizlik bosilmaguncha Toshkentga kelmasliging maslahatdir. Toshkent tinchlangandan keyin agar salomat bo'lsam, o'zim xabar yuborurman. Munda barcha yori do'st salomat. Mendan Hasan Aliga salom ayt. Addoyi otang Yusufbek hoji. Toshkent 27-chi dalv oyida 1264-chi yilda yozildi. Otabek maktubni tugatib, tushunmay o'tgan jumlalarni qayta ko'zdan kechirar ekan, Azizbek voqeasi ustiga kelganda ixtiyorsiz tulki deb yubordi. Bosilmaguncha Toshkentga kelmasliging maslahatdir. Bu jumlani o'qiganda undoq bo'lsa sira tinchimangiz dedi-da, yovoshgina ilchayib qo'ydi. Qo'qondan har kun deyarlik xabarlar kelib turar edi. Qo'qon sipohi tomonidan Toshkent o'raldi degan xabarga endi 15 kunlab vaqt o'tgan edi. Ammo hanuz Toshkent olindi degan gap yo'q edi. Kechadan beri kishilar og'zida Nur Muhammad Qushbegi yaralangan, Qo'qon yigitidan 1,5 mingga qirilgan degan xabar yurib ketdi. Chamasi Azizbek osonlik bilan jon beradirgan ko'rinmaydir. Anavi yarasining ustiga Toshkent fojiasi kelib qo'shilgach, Otabek tag'in ham hayolchallangan, tag'in ham xomushligini orttirgan edi. Hatto ba'zi kunlar hujrasidan tashqariga chiqmas, kishilar bilan so'zlashmas, boshqacha aytganda kundan kunga go'shanishinlikka yaqinlashib borar edi. Bu kun ertalabki choydan so'ng Hasanali kechagi fikrini chinlab amalga oshirmoqchi bo'ldi. Chunki Otabekdagi o'zgarish, kundan kunga rangining siniqib borishi, hujradan chetga chiqmasligi, xomushligi va boshqalar Hasanalini yaxshigina qo'rquvga solgan, o'zining faqat tomoshachig'ina bo'lib yurishidan rizosizlangan edi. Durust, ul Otabekning muhabbatiga voqif bo'lgandan beri bir daqiqa ham uni o'zining ko'z o'ngidan uzoq tutmagan, mahbubasi kim, kimning qizi, biror ibni qilsa mumkinmi? Mana shuningdek masalalarni tekshirib, bilib ham o'ylab kelgan edi. Ammo bu to'g'rida Otabekning ko'magiga chinlab bel bog'lashdan uni ba'zi ehtimollar to'xtatib, Otabek yoshlar muhabbati uchar qush, balki bugun erta unutib ham yuborar kabi mulohazalarda bo'lingan edi. Nihoyat
Otabekdagi o'ychanlik va o'zgacha hollarning kundan kunga kuchayib borishi Hasanalni haligi mulohazadan voz kechtirib boshqa yo'sinlarni qaratmoqqa majbur etdi. Garchi uning qarori bir nuqta ustida to'xtagan bo'lsa ham shu holda tinib turmadi. Yana 100 turlik boshqa yo'sinlarni o'yladi. 1000 turlik xayollarga borib qaytdi. Ammo ularning bittasini ham Otabek og'rig'iga em deb topmadi. Kechlik oshni o'tkazgach Hasanali o'z hujrasidan kiyinib chiqdi-da Otabek yoniga kirdi. Otabek Boburnoma mutolaasi bilan mashg'ul edi. Ba'zi bir ehtimollarga qarshi o'zining niyatini bildirmadi. Menda yumushingiz yo'qmi, Bek? Hammomga bormoqchi edim. Yumushim yo'q. Boraveringiz. Hasanali chiqdi. Qosh qorayib, qorong'u tushayozgan edi. Havo bulut, achchiq, sovuq yel to'rt tomonga yugurar, onda-sonda qor uchqunlarini quvlab zirqtirar edi. Eru vaqtida yarim beldan loy ketishga to'g'ri keladirgan ko'chalarning loyi qatqaloqlangan, shuning uchun yurguvchi qiynalmas, aksincha olachalpoq qor pag'alarini bosishdan vujudga kelgan oyoq ostidagi g'arch-g'urch tovushlari kishiga bir turli kayf, musiqaviy yengillik berar edilar. Do'konlar yopiq bo'lsalar ham choyxonalar ochiq, kishilar o'rtaga gulxan solib, choyxonachining bachchasini gohi o'zlariga xon ko'tarib va gohi xon qizi deb ham qo'yardilar. Xon saylaguvchilar orasida yosh yigitlar bor bo'lganidek, katta sallalik mulla namolar, 70 yoshlik keksalar ham ko'rinadilar. Qish kechalari juda uzun, shuning uchun choyxonalar obod, xalq lazzatlanib bachchaning tabarruklangan choyini ichadir, husniga tomosha qilib xudoning qudratiga hayron qoladir. Hasanali ziyoshohchining tashqarisiga kelib kirdi-da mehmonxona darichasiga qaradi. Daricha tirqishdan ko'rilgan yorug'lik mehmonxonada kishi borligini bildirar edi. Hasanali tuzatinib oldi va ichkariga kirdi. Ziyo shohchi namoz o'qimoqda bo'lib, mehmonxona chet kishidan xoli edi. Bu tasodifdan Hasanali suyundi va Ziyo akaning namozni bitirishini kutib o'ltirdi. Ziyo shohchi yoniga salom berib, joy namozdan orqasiga qarab qo'ydi. Fotihaga qo'l ko'tardi. Fotihadan so'ng kelib Hasanali bilan so'rashdi. Keling. Keling ota. Tinchlikmi? Shukr, tinchlik. Tancha tevaragiga o'ltirishdilar. Bir muncha vaqt so'zsiz edilar. Ziyo shohchi bu vaqtsiz tashrifga tushuna olmay nima qilib yuribsan degandek etib bir necha qayta Hasanaliga qarab oldi. Ajablanmangiz bo'y aka. Kelishimda bir majburiyat bor. Sizni Otabek yubordimi? Yo'q, o'zim keldim bo'y aka. Ziyo shohchi yana tushuna olmadi. To'g'risi ham Hasanalining bu kelishi Ziyo aka uchun yot bir ish edi. Chunki Hasanali Otabekning quli. Qullar bilan jiddiy muomalada bo'linmoq, ayniqsa Ziyo shohchilardek odamlarga favqulodda bir ish. Buning ustiga majburiyat ostida o'zicha kelishi. Majburiyatingiz? Majburiyatimni eshitsangiz, balki ishonmassiz. Xo'sh. O'zingizga ma'lumki, Marg'ilon kelganimizga 25 kun, bir oylar chamasi fursat o'tdi. Shundan beri Otabek dardmand. Qanday dardmandlik? Otabek sog'ku. To'g'ri aytasiz. Ammo men ham uning dardiga
Bir neçe gün düşünme yürgen edim. Hoş, derdi? Muhabbet. Muhabbet? Muhabbet. Şu 25 günlük bir müddetin içinde ul butunlay odamgarchiligidan chiqyapti. Bu ortada qanday tashvishlarga tushmadim so'rasangiz. Kimga muhabbat qo'ygan xabaringiz bo'ldimi? Bo'ldi. Qutidorning qizig'i. Ha. Buni siz aniq bilasizmi? Aniq bilaman. O'zi aytdimi? O'zi aytmasa ham shunga yaqinlashtirdi. Otabek qizni qayerda ko'rgan? Afsuski buni bila olmadim. Xo'sh, endi nima qilmoqchisiz? Huzuringizga kelishimning bosh sababi ham shundadir. Bu to'g'riga siz qanday yo'llar ko'rsatasiz va nima kengashlar berasiz? Albatta shunga qarab bir ish qilamiz deb xizmatingizga keldim. Xo'sh, nozik gap. Agar biz Otabekni bu yerdan uylandirib qo'ysak, hoji bizdan xafa bo'lmasmikin? Ko'p yashang bo'y aka. Kulingizdan bu to'g'rida ko'p o'yladim. Xafa bo'lsa nima chorakim, biz shu ishga majbur bo'lgan bo'lsak. Shuning bilan birga Yusupbek hoji ham unchalik aqlsiz kishilardan emaski, bu gapga xafa bo'lsa. Ammo men Qutidor ko'nadimi, yo'qmi deb bu tomonni o'ylab turibman. Aytganingizdek, masalaning bu tarafi ham juda nozik. Ammo Qutidorning Otabekka qarashini yaxshi bilsam ham, o'rtada yiroqlik masalasi bor. Qizimni musofirga bermayman deb qo'yarmikin, bilmadim. Menimcha Qutidorning oldidan bir yo'li o'tilsin. Agarda ko'nib, xo'p desak-ku, xayr. Ko'nmagan taqdirda bu xabarni Otabekka yetkizsak, Zora shuning bilan ko'ngli sovib tushsa. Bo'lmasa, Qutidornikiga qachon borilsin deysiz? Bundagi ixtiyor sizdadir. Ha, hozir boramiz. Biz ham umrda bir sovchilik qilaylik. Menim ham birga borganim ma'qulmi yoki yolg'iz o'zingiz? Sizning borishingizdan zarar yo'q. Ziyo Shohchining kulib aytgan so'zlariga Qutidor sira ham tushunmas va kutilmagan mehmonlarning kelish sababini so'ramoqdan iymanar edi. Olovni qo'ya turib, qudalarga dasturxon olib chiqingiz. Ziyo Shohchining bu kulguligidan so'ng Qutidor tanchaga olov qalashni qo'yib, dasturxon buyurish uchun ichkariga qo'zg'aldi. Taqdir bitgan bo'lsin-da. Inshaalloh bitar. Shunda yigitni kuyovlikka qabul qilmagan bir kishini biz odam sanamaymiz. Qutidor qaytib chiqdi. Ziyo aka bilan Hasanali ma'noli qilib bir-birlariga qarashib olmoqda edilar. Qutidor ayniqsa Ziyo akaning og'zini poylab, ko'ngli chaqirilmagan mehmonlardan tushunmog'i qiyin bo'lgan bir ma'noni sezmakda edi. Oradagi so'zsizlik uzoqqa cho'zila bergach, Qutidor Hasanalidan so'radi. Bek salomatmi? Bizning sizga chaqirilmagan mehmon bo'lishimiz ham Otabekning sog'lig'i uchundir. Otabek sog'mi? Bugungacha Otabek salomat. Ammo Bekning mundan keyingi sog'lig'i sizning qo'lingizda qolganga o'xshaydir. Tushunolmadim. Ya'ni Otabek bu kungacha salomat. Ammo mundan keyingi sog'lig'i sizning qo'lingizda. Mening qo'limda? Sizning ixtiyoringizda.
Otabek kabi bir yigitning sog'lig'i har bir aqlli kishi uchun maqsad bo'lsa ham, lekin so'zingizni shunisi qiziqdirkim, bir yigitning sog'lig'i ikkinchi bir kishining ixtiyorida bo'lsin. Ha, ajablanmang o'rtoq. Bekning mundan keyingi sog'lig'i sizning ixtiyoringizda. Bu o'yin emas, to'g'ri gap. Qutidor to'sindan muddaoning kim va nima to'g'risida bo'lganligini payqab qoldi va o'zida bir turli o'ng'aysizlik sezdi. Ziyo aka To'ybekaning yozgan dasturxonini tuzatib, kulchalarni sindirdi. Hasanali bilan Qutidorni nonga taklif qilib, o'zi maqsadni ochiqroq anglatmoqchi bo'ldi. Muhabbat degan narsa juda oz kishilarga nasib bo'ladirgan bir dur bebahodir. Qadirdoningiz Yusufbek hojining o'g'li Otabek bir necha kunlardan buyon pinhoniy bir dard bilan og'rir edi. Ko'rinishda uning quli, ammo haqiqatda Otabekning ma'naviy padari bo'lgan Hasanali ota uning maxfiy dardining asli omrini izlaydir. Bekning o'zi bo'lsa, o'z holi to'g'risida hech narsa sezdirmay dardini yashiradir. Shundoq qilib hojasiga ixloslik Hasanalining tajribalik kuzatishdan Bekning maxfiy dardi uzoqqa qocholmay, natijada sir ochiladir. Shariat ishiga sharm yo'q deydilar o'rtoq. Agarchi siz bilan menga bir muncha og'irroq bo'lsa ham, yana so'zlab o'tishga hojat bor. Kunlardan bir kun taqdir shamoli yuradirda bir kimsaning iffat pardasi ostida o'ltirgan qizining yuzidagi niqobni ko'tarib, ikkinchi tomondan bizning Otabekni shu afifaga ro'baro qiladir. Shu daqiqadan boshlab bekda u afifaga qarshi bir ishq ham chin bir ishq tug'iladir. Ziyo shohchi o'z tomonidan ham yana bir muncha gaplarni qo'shib chatib so'zini tugatdi. Qutidor yaxshig'ina o'ng'aysizlangan edi. Qutidorg'ina emas, tusovchilar ham o'ng'aysizlangan edilar. Masalaning nozikligiga uchovlari ham tushunarlar va shuning uchun ittifoq qilgandek chuqur bir sukutga ketgan edilar. Garchi muddao kun kabi oshkor bo'lgan bo'lsa ham, nima uchundir Qutidor yana o'zini tag'ofilga solib so'radi. U kimning qizi emish? Sizning karimangiz? Qutidor o'zining joysiz savolidan o'kinib yerga qaradi. O'rtada tag'in so'zsizlik, o'ng'aysizlik boshlandi. Bir necha fursat shu yo'sin jimgina o'ltirishgandan keyin yana Ziyo shohchining o'ziga gapirishga to'g'ri keldi. Biz o'zimizning bu kelishimizda sizning uchun dunyoga orzug'uliq bir o'g'il hadya etganimizdek, inshaalloh qaytishimizda ham Otabek uchun mujassamai iffat bo'lgan bir rafiqa tuhfa qilurmiz. Bu so'zdan keyin Hasanalining yuragi bezillay boshladi. Chunki shu daqiqada Qutidor og'zidan yo rad va yo qabul javobi eshitar edi. Ikkinchi tomonda kutilmagan bu sovchilikqa ishonishni da ishonmasni da bilmay shoshib o'ltirgan Qutidor ham o'zining og'ziga tikilib turg'uvchi ikki kishiga qanday javob aytish uchun garangsigan edi. Otabek kabi bir yigitni o'g'il qilish sharafiga noil bo'larsam, o'zimni eng baxtli otalardan sanar edim. Ammo bu to'g'ridagi hamma ixtiyor o'z qo'limda bo'lmay, orada ko'krak suti berib o'stirgan xotin ham bor. Bu ish uchun yolg'iz o'zim qabul javobi bersam-da,
onası bir çekkede kaldırılsa ihtimal puxta iş kılmağan bularımız. Eğer maslahat görseleriniz bu doğruda uning bilan ham kengashib kurar edim. Kutudarning cevabidan samimiyat va ixlos ma'nolari tomib turar edi. Javobni eshitgan sovchilarning tomirlariga umid qonlari yugurib ketdi. Bu ot savdosi emas, umr savdosi, birodar. Yangamiz bilan kengashingiz, Otabek va otasi to'g'rilarida bilganlaringizni so'zlangiz. Shundan keyin xo'p o'ylashib bizga javob beringiz. Shu gapdan keyin Qutidor mehmonlarni qoldirib ichkariga kirdi. Kumush bibi uxlashqa yotgan edi. To'ybeka bo'lsa o'zining o'choq boshi yonidagi uychasini titratib xurrak otar edi. Qutidor uy eshigini ochar ekan ayvonda o'zini kutib o'ltirgan oftob oyimga dedi. Shamni olib kirchi oldimga. Uy cihazga gayette bay, go'yo muzahana tüsünü birerdi. Tahmonda türlik rengde atlas ve şahlardan kaplangan körpeler, tahmon ve tokçalarga üylen per yastıklar, qatar qatar xitoyi canonlar, kasalar, kuzalar, çinli çaydişler, legenler, kümüş kınlı hancar ve kılıçlar, kalkan ve siperler, dorge salongan türlik türlik er va xotin kiyimlari, postin, chakmon va boshqalar, qip-qizil gilam va shohi ko'rpachalar kishi ko'zini qamashtirar darajada edilar. Oshqib og'zini poylagan oftob oyimga Qutidor bir iljayib qo'ydi-da, "Xotin, sen hali eshikdagi sovchilardan xabarsizdirsan." Oftob oyim erining sovchi xabarini oddiygina qarshiladi. Chunki endi 2-3 yildan beri uylarga kun sayi sovchilar jamoasi yog'ilib yotganligidan bu sovchilar ham o'shalarning birisidir deb o'ylagan edi. Xayrlik bo'lsin. Kimlar sovchi? Ziyo shohchi. Taqin senga noma'lum bir kishi. Oftob oyim bugungi sovchilarning Qutidorga boshqacharoq o'zgarish berganlarini payqadi va buni erining samimiyat ham oshqishidan sezdi. Kim uchun kelganlar? Bundan 15 kunlar ilgari biz bir toshkentlik savdogar yigitni mehmon qilgan edik. Balki esingdadir? Ha, esimda bor. To'ybeka maktab kirgan yigit. O'lma xotin. Ana shu yigit uchun kelganlar. Voy o'lmasam. Musofir-ku. Men ham shunisiga hayron bo'lib qoldim. Yo'qsa o'zi ayni biz qidirgan har to'g'rida ham yetuk bir yigit edi. Oftob oyim boshqa xotinlarimizdek erining rayi va xohishini, umuman butun shaxsini ehtirom qilg'uchi bir xotindir. Shuning uchun erining hozirgi rayini garchi o'z tilayiga bus-butun zid topsa ham, yolg'iz musofirlik masalasi bilangina gapga xotima bermay, boshqa taraflardan ham kamchiliklar topib, asoslik suratda Qutidorning Otabekka tomon haroratlana yozgan yuragiga sovuq suv sepmakchi bo'ldi. O'zi qanday kishining o'g'li? Otasi sizga tanishmi? Oftob oyimning bu savoli o'zi uchun zararlik bo'lib chiqdi. Chunki Qutidor Yusufbek hojining qanday kishi bo'lganligini, bu kunda qaysi ishda ekanligini va o'ziga bo'lgan munosabatini mayda-chuyda tafsilotlari bilan so'zlab chiqdi. Yigitni naslini aybsitib bo'lmaydi. To'g'risiga ko'chganda bu yigit naslan bizdan allaqancha yuqori turadur. Uylanganmi? Yo'qmi? Uylanmagan.
Bunu qaysidir bir majlisda uning qulidan eshitgan edim. Necha yoshlarda bor? Ko'p bo'lsa 25 yoshlarda bo'lur. Bo'lmasa 22, 23lardan oshqan emas. Nima majburiyatda bizga kuyov bo'lmoqchi? Toshkentdan qiz topilmaganmi? Topilsa ham yoqtirmas ekan. Endi qanday kengash berasan, xotin? Siz muvofiq ko'rgan bir ishga qarshi tushib rayingizni qaytara olmayman. Chunki nima bo'lganda ham sizning otalik ismingiz bor. Ham ko'proq ixtiyor sizning qo'lingizdadir. Men albatta ko'zingizning oq qorasi bo'lgan yolg'iz qizingizni yaramas, bo'lmag'ir kishiga tutib berarsiz deb bilmayman. Bu jihat bilan bu ishga rizolig'im bilinsa ham, biroq qarshiligim shundadirki, kiyov toshkentlik bo'lgandan so'ng qizingizni o'zi bilan birga olib ketar va siz bilan meni yolg'iz bolamizdan ayirar. Bunga qolganda sizni bilmasam-da, ammo mening bunday judoliqqa sira toqatim yo'qdir. Mana shu tarafni yengilroq o'ylaganga o'xshaysiz, jonim. Sözlaring to'g'ri, xotin. Lekin taqdir bitgandanmi? Nimadir bo'lsa ham bu yigitga qarshi ko'nglim jizillab turadir. Bu fikrim senga ma'qul tushadimi, yo'qmi? Har holda biz endi uzoq o'ylashib o'tirmaylik-da, o'z xohishimizcha qilib javob beraylik. Masalan, sovchilarga rizoligimizni bildirib, ammo kumushni Marg'ilondan olib ketmaslikni shart qilaylik. Agar shartimizni qabul qilsalar, yolg'iz bolamiz ikki bo'lib, ayni bizning muddaomiz. Yo'q, qabul qilmasalar, ul vaqtda kinalari o'zlaridan bo'lsin. Mana bu maslahatga nima deysan, xotin? Musofirligi biz tanani kuyov qilmaymiz. Bizga chin yigit kerak. Xalq musofirga berdi deb so'z qilsa, qilsin. Oftob oyim eridagi mayilni boshdayoq payqagan edi. Shuning uchun tilar tilamas o'zingiz bilasiz javobini berdi. Javobni olib qutidor sovchilar oldiga chiqdi va ma'lum shartni ularga e'lon qildi. Bu shartni Otabek ismidan Ziyo shohchi qabul etib, qutidorni Otabekdek bir yigitni kuyov qilish bilan tabrikladi va takallusuz sovchilik ila umr savdosi bitgan hisoblandi. Ikki yoshning muhabbatlik, uvalik juvalik bo'lishlariga duo qilingach, sovchilarga zarrin tonlar kiydirildi. Hasanali qutidorga o'zining minnatdorchiligini aytib tugata olmas, so'z oralarida uni duolar bilan g'arq etmakda edi. Tonlar muborak bo'lsin. Sizga kuyov o'g'il muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin.